O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Respublikamizda yo'l harakati xavfsizligini tartibga solib turuvchi qator qonun hujjatlari amalga tatbiq etilgan. Bu borada xorij tajribasini o'rganish va uni hududlarimizda tatbiq etish ishlari ham amalga oshirilmoqda. Huquqni muhofaza qilish akademiyasi va Yaponiya xalqaro hamkorlik agentligi tashkiloti hamkorligida yo'lga qo'yilgan yo'l harakati xavfsizligi loyihasi ham shular jumlasidan. Navbatdagi reportajda ayni hamkorlikda bajarilayotgan ishlar xususida so'z boradi. Butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, yo'l transport hodisalari butun dunyo bo'ylab davom etayotgan eng global muammolardan bo'lib, har yili qariyb 1.4 millionga yaqin odam yo'l transporti hodisalari qurboniga aylanmoqda. Jumladan, mamlakatimizda ham bu kabi holatlardan aziyat chekayotganlar kam emas. Mazkur salbiy holatlarni kamaytirish, yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida Huquqni muhofaza qilish akademiyasi Yaponiya xalqaro hamkorlik agentligi bilan birgalikda yangi loyiha ishga tushirgandi. Правоохранительная академия Республики Узбекистан в рамках согласованного меморандума O'zbekiston Respublikasi Huquqni muhofaza qilish akademiyasi Yaponiyaning JICA xalqaro hamkorlik agentligi bilan hamkorlikda 2023 yil sentyabr oyida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bilan bog'liq masalalarni o'rganishga qaratilgan qo'shma loyihani amalga oshirishga kirishdi. Unda Huquqni muhofaza qilish organlari akademiyasi, Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi xizmati, transport hamda boshqa manfaatdor vazirlik va idoralar xodimlaridan 20 ga yaqin milliy ekspertlar, shuningdek Yaponiyadan yo'l harakat xavfsizligi bo'yicha mutaxassislar jalb etilgan. Asosiy maqsad katta tajribaga ega yaponiyalik hamkasblar yordamida yo'llarimizdagi baxtsiz hodisalarni kamaytirish bo'yicha aniq taklif va chora-tadbirlar ishlab chiqishdir. Loyiha yo'l transport hodisalari ko'p bo'lgan eng muammoli hududlarni o'rganadi va bunga sabab bo'layotgan omillarni aniqlaydi. Barcha yo'l harakati qatnashchilarining haydovchilikka o'rgatish, huquqiy madaniyati va tegishli malakasini oshirish bo'yicha takliflar kiritadi. Yo'l harakat xavfsizligi loyihasi 2 yilga mo'ljallangan bo'lib, 2023 yilning sentyabr oyida boshlangan. Prezidentimiz ham bir necha bor o'z ma'ruzalarida yo'l harakati xavfsizligi juda ham jiddiy muammolardan biri ekanligi haqida aytib o'tganlar. Shuningdek, harakatlar strategiyasida ham 2030 yilda belgilangan strategiya ham mazkur masala, strategiyada ham mazkur masala bevosita ifoda etilgan. Shu sababdan Huquqni muhofaza qilish akademiyasi JICA tashkilotining texnik hamkori yordamida mazkur loyihani amalga oshirishni boshladi. Mazkur loyihaning asosiy maqsadi mamlakatimizda Yaponiyaning ilg'or tajribasini qo'llash hamda sodir bo'layotgan yo'l harakati xavfsizligi, yo'l harakati hodisalarini kamaytirish hamda inson o'limi bilan bog'liq omillarni keskin kamaytirishdan iborat. Loyihani amalga oshirish uchun Yaponiyadan jami 6 nafar mutaxassis ham jalb qilingan. Mutaxassislar yo'l harakat xavfsizligini ta'minlashga doir statistik ma'lumotlarni yig'ish tizimini takomillashtirish, ayni yo'nalishda aholining huquqiy madaniyatini oshirish borasidagi ishlarni rivojlantirish, targ'ibot materiallarini ishlab chiqish bilan shug'ullanmoqda. Between Japanese and Uzbekistan government O'zbekiston va Yaponiya hamkorlikda yo'l harakati xavfsizligi loyihasi bo'yicha 7 oydan beri o'z ishlarini davom ettirmoqda. Avvalambor shuni aytib o'tmoqchi edimki, mamlakatingiz yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratayotganligi quvonarli albatta. Biz mazkur loyihani boshlashdan oldin ham hamkorlikda ko'plab konferensiyalar tashkil qilganmiz. Maqsadimiz o'z tajribamizni yurtingizga qo'llagan holda ijobiy natijalar qayd etish. Biz mazkur loyihani bajarishda 6 ta yo'nalishga e'tibor beramiz. Birinchi bosqichda yo'l strukturasi, sodir etilgan transport hodisalari bo'yicha ma'lumotlarni to'playmiz. Ikkinchi bosqichda avariya o'choqlarini aniqlash bo'yicha harakat amalga oshiriladi. Uning sabablari o'rganiladi. Mazkur hududlar xaritada alohida qayd etiladi. 3-chi bosqichda hududdagi avtomobillar turlari, haydovchilik guvohnomasini qo'lga kiritgan fuqarolar soni aniqlanadi, tahlil qilinadi. Yo'llarni tirmandligini bartaraf etishga bag'ishlangan tadqiqot o'tkaziladi. 4-chi bosqichda sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari chuqur o'rganilib, ularga sabab bo'lgan omillar tahlil qilinadi. Hududlar kesimida taqqoslanadi. 5-chi bosqichda ta'lim o'rganiladi. Ya'ni fuqarolarni maktab yoshidan boshlab yo'l harakati xavfsizligi qoidalari bo'yicha bilim ko'nikmalari bilan tanishib chiqamiz va bu borada har bir hudud holatidan kelib chiqib, o'z takliflarini bildiramiz. 6-chi bosqichda milliy dastur ishlab chiqilib, tegishli tartibda hukumatga taqdim etiladi. Tadqiqotlarimiz natijasidan kelib chiqib, jamoamiz bilan o'z takliflarimizni bildiramiz. O'rganganlarimizdan va muhit holatidan kelib chiqib, biz eng kichik muammo va omillarni ham e'tibordan chetda qoldirmaslikka ijobiy yechim topishga harakat qilamiz. O'zbekistonda ham o'tgan muddat ichida loyihamizning ma'lum bosqichlarini bajarishga muvaffaq bo'ldik. O'z loyihamiz orqali mamlakatingizga yo'l harakati xavfsizligi sohasida ijobiy o'zgarish taqdim eta olsak, biz bundan yanada xursand bo'lamiz. Loyiha doirasidagi ishlarni amaliyotga to'g'ri va aniq samarali tatbiq etish maqsadida ko'plab mahalliy tashkilot vakillarimizning xorijlik mutaxassislar bilan bevosita fikr almashib, taklif bildirish tizimi ham ta'minlangan. Bu qiziq bo'ldi, bu loyihada ishtirok etish. Yapon xalqini o'ta madaniyatli xalq
sifatida ko'p eshitganmiz ham, ko'ramiz ham. Demak, o'sha yerdagi haydovchining qanaqadir madaniyati yoki ularning o'sha yo'l harakatini tashkil qilish bo'yicha tajribasini agar bizga o'zimizga tatbiq qila olsak, juda ham maqsadga muvofiq bo'lar edi. Yapon loyihasida M39 xalqaro yo'lini Toshkent Samarqand qismini olib, shuni o'rganib chiqishyapti. Takliflarni keltiribmiz, albatta Yaponiya bilan birga ishlayapmiz. Bizning umumiy fikrlarimiz bir xil. Tashkil etilgan yig'ilishda yo'l harakat xavfsizligi loyihasi bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarning dastlabki natijalari e'lon qilindi. Uchrashuvda Yaponiya mutaxassisi tomonidan 7 davomida aniq qilingan ishlarni ko'rsatib berdi. O'zbekistondagi holatni yana ham rivojlantirish hamda kamchiliklarni bartaraf etishga o'zini hissasini qo'shmoqchi. Ya'ni ham ijobiy taraflarini ifoda etyapti O'zbekistonda, ham to'g'rilash kerak bo'lgan holatlarni ham ifoda etib, ya'ni ishlarni to'g'rilash bo'yicha tavsiyalarni ishlab chiqishmoqda. Avvalambor M39 yo'li tanlab olindi. 5 ta shaharda tadqiqotlar o'tkazildi. Ular Toshkent viloyati, Nurafshon, Samarqand, Jizzax hamda Guliston. Ma'lumotlarni yig'ish hamda ushbu ma'lumotlarni qayta ishlash bilan bog'liq ishlar amalga oshirildi. Hududlarga chiqib o'rganishlar o'tkazildi. Ichki ishlar vazirligi hamda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan birgalikda ma'lumotlarni to'plash, avariya o'choqlarini aniqlash kabi ishlar amalga oshirildi. Albatta, loyihani hududlarimizda samarali ta'sir ko'rsatish kuchini oshirishda fuqarolarimizning ham o'rni bor. Yo'l transport hodisalarini ko'pligi, odamlarning o'limi, bu ko'rib turibmiz statistik ma'lumotlardan, buni kamaytirish yoki uni oldini olish bitta yo'nalish emas bu yerda. Bu juda ham majmuaviy, kompleks ish. Atrofdagilar befarq bo'lish kerak emas. Jamiyat befarq bo'lmasa, bunga yo'l transport hodisalarini oldini olish, uni kamaytirish, demak, albatta o'zimizning qo'limizda. Uchrashuvda kelgusida bajariladigan ishlar ham kelishib olindi. Hozir loyihani 7 oyi amalga oshirildi. Loyiha bo'yicha ishlab chiqilgan taklif va tavsiyalar tegishli tashkilotlarga taqdim etiladi va loyiha yakuni bo'yicha mamlakatimizda yo'l harakati bilan bog'liq bo'lgan insonlarning o'limi yoki insonlarning sog'lig'iga zarar yetkazish holatlarining kamayishiga erishish loyihadan ko'zlangan asosiy maqsad. Loyiha davomida qo'shimcha Toshkent viloyatining 2 ta hududi tanlab olishi belgilangan. U yerda maxsus so'rovnoma o'tkazishni rejalashtirganmiz. So'rovnoma natijasida nafaqat davlat tashkilotlari vakillari, balki bevosita fuqarolardan ham so'rovnoma o'tkazish reja qilingan. Yaponiyalik mutaxassislarning ma'lumotlariga ko'ra, mazkur turdagi loyihalar hozirda Bangladesh, Tailand va Indoneziya kabi mamlakatlarda ham amalga oshirilmoqda.